Yomg'ir yonoq yama shilitloq yomg'ir yoqlik yo'q tushib ketdi. Biling. Uy. Qalaysan kim? Yaxshi rahmat. Senikimi bu? Senikimi? Ha, meniki qaytarib berasizmi? Nimaga qaytarib berarkanman? Qaytarib bermasam-chi? Bersiz yaxshi bo'lardi. Bermasam nima bo'ladi? O'zim gap qolsam-chi? O'zim gap qolsam-chi, nima deysan? Buyurmasin, teshibsin ilayim. Umman baribir, umman de, umman baribir, umman de. Yo'q! Tushib ketdi. Uh, biling, qayerga tushdi ekan? Qalaysan, uka? Tuzumasan? Yaxshi, rahmat. Men bu seniki mi? Beriyim uni.